Assalomu alaykum, qadrli Instagram obunachi. Sizlarga yana Andijon oshxona mebellari. Bu safargi mebelimizni Andijon viloyati Andijon shahar 80 metrda mahallalarni biriga olib kelib uстановка qilib berdik. Xo'p, akril materialdan qilib berdik, turetskiy akrildan. Stolning ustida rossiyskiy stolechniy, hech nima bo'lmaydi. Orqalari granit. Biz o'zimiz yopishtirib berganmiz. Ko'rib turgan mebellar общий uzunligi 17 sm ga joylashdi, balandligi 255 sm bo'ldi. High-tech stilda bo'ldi. 3-etaj oldiga bo'lib chiqqan stilda. Eng chekkada xolodilnigining ustilari shkofli bo'ldi. Bemalol foydalansa bo'ladi. Eshigini chekkalar plastmassa kromka, bu yerlari ham plastmassa kromka, oshiq-moshilari vakuumlik. Hatto roliklari ham vakuum ishlatilgan. Ko'rib turganingizdek, g'aladonga plastmassa, idishda ovoz teradigan sushilkasi, dimoxodi, gazi duxovkasi. Ushbu mebelimizni 1 metrini 3 million so'mdan yasab berdik. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, kanal opsiyasida nomerlarimiz bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammanglarga e'tibor uchun rahmat.